Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan ayni yoz mavsumida juda ham mazza qilib ichiladigan o'zimizni mastavamizni qovurma usulida tayyorlash kursi bermoqchiman. Buning uchun kerakli mahsulotlarimizni tayyorlay olamiz. Sabzi, pomidor, baqlajon, bolgarskiy, kartoshka, piyoz, go'sht kerak bo'ladi. Baqlajon solmoqchiman men. Tabiiyligiga qarab solishingiz mumkin. Men yarimtasini ishlataman. Guruch kerak bo'ladi albatta. Mana hamma mahsulotlarimizni tayyorlab oldik. Endi bularni to'g'rab olamiz. Mayda qilib to'g'rab chiqqanman. Barcha mahsulotlarni mayda qilib to'g'rab olamiz, chunki qovurma mastava bo'lgani uchun yarim soatda tayyor bo'ladi bu taom. Agar yarim soatda pishmay qolishi mumkin, yiriroq to'g'ralsa ham svejiy bo'lishi kerak. Agarda eskiroq bo'lsa, qish mavsumida tayyorlamoqchi bo'lsangiz, bu taomni oddiy qaynatma qilib qaynatib tayyorlab olishingiz kerak bo'ladi. Mana barcha mahsulotlar tayyorlab oldik. Endi qozonimizni qizdirishga qo'yamiz. Ikkinchi idishimizga esa suv qaynatishga qo'yib qo'yamiz. Men yog'ni bir cho'michi to'latmasdan yog' soldim. Yog'liligini o'zingizlar xohishingizga qarab solishingiz mumkin. Va endi go'shtimizni solib, qovurishni boshlaymiz. Juda ko'p qovurmaymiz. 1-2 minut davomida ozgina tillarangga kirguncha qovurib olsa yetadi. Go'sht o'rniga qiyma ishlatsa ham yana ham yaxshi bo'ladi. Endi ketidan piyozni solamiz. Barcha mahsulotlar, pomidor, baqlajon, bolgarskiy, piyoz hamma mahsulotlar 1-2 minut davomida qovurilsa yetadi. Faqat kartoshka va sabzilarni ozgina uzoqroq vaqtda qovuramiz. Past olovda qovurib olaveramiz. Endi mana ketidan pomidorni soldim. Pomidorni ham suvlari chiqib, go'shtlari, piyozlar yumshoq bo'lib pishishiga yordam beradi. Pomidor bo'lmasa, tomatni sal ko'proq solishingizga to'g'ri keladi. Hozir yoz mavsumi bo'lgani uchun pomidor bemalol topsa bo'ladi. Baqlajonni soldim. Baqlajon ham qovurish davomida ezilib pishib ketadi. Ketidan bolgarskiy solamiz. Bolgarskiyni yengil qovurib, ketidan oxirida mana sabzi va kartoshkalarni soldik. Bularni ko'proq vaqt qovuriladi past olovda 4-5 minut davomida. Iloji bo'lsa dimlab qovursanglar ham bo'ladi. Qopqog'ini yopib, mana endi yarim osh qoshiqda tomatli sovus solardim, chunki pomidor rangi u darajada qizarib chiqmaydi. Keragicha qovurib bo'lganimizdan keyin endi suv solishimiz kerak. Mana idishimizdagi suvimiz ham qaynab chiqdi. Ozgina maza kirib turish uchun tuz solardim. Buni ham aralashtirib yuboramiz va yuvib tozalangan guruchimizni solib, uni ham qovurib yuboramiz mahsulotlar bilan birga. Mana baqlajonlari ezilib, uje pishib bo'ldi. Kartoshka sabzilarga ozgina bor. Suvimiz qaynab turibdi. Endi guruchimizni solib, buni ham ozgina aralashtirib yuboramiz mahsulotlar bilan. Va endi qaynab turgan suvimizni qo'yamiz. Men 1,5 litrda suv quydim. Quyuqroq qilib qildim. Taommi, agar suyuqroq bo'lishini xohlasangiz, 2 litr suv quysangiz yetadi. O'rta olovda qaynatishga qo'yib qo'yamiz. Menki 15 minutda pishib chiqdi. Sizlar guruchingizga qarab 15-20 minutda pishib chiqishi mumkin. Ziravorlardan kashnich va murch soldim. Tabiiyligiga qarab chesnok, lavr yaprog'i, yana xohlagan ziravoringizni solishingiz mumkin. Ustidagi ko'piklarni ham olib tashladim. Mana guruch juda ham ezilib ketmasin, uje tri turgan vaqtida o'chirish kerak. Mana tri bo'lib turibdi. Ko'p qaynatib yuborsangiz ezilib ketishi mumkin. Qaynab bo'lgandan keyin mana guruch uje pishib qoldi. Endi og'zini yopib 5-10 minutga dimlab qo'yamiz. Chala pishgan joylar bo'lsa yaxshi pishib ketadi bu vaqt ichida. Endi qalampirlar, rayhon, ko'katlar xohishingizga qarab dasturxonga tortib bemalol iste'mol qilishingiz mumkin. Hammaga yoqimli ishtaha. Video yoqqan bo'lsa albatta like bosib, kommentariya qoldiring. Kanalimizdan uzoqlashmang. Keyingi videolargacha esa salomat bo'ling.